Oldingi videolarimizda qayta topshirish uchun arizani shakllantirish masalasini ko'rgan edik. U keyinchalik Haynes bo'limi orqali ko'rib chiqiladi va sizga maxsus o'sha shartnoma ko'rinishida beriladi siz keyingi qayta topshirishni amalga oshirish uchun. Xo'p, qanday qilib biz shu shartnomani yuklay olishimiz mumkin? Bevosita har doimgidek students.tiami.uz saytiga o'zingizni mobil vositangiz yoki kompyuter orqali kirgandan keyin mana shu oynada o'zingizni ID va parolingizni kiritasiz va maxsus interaktiv oynaga kiramiz. Haymisga o'zimizni ID va parolni muvaffaqiyatli kiritgandan so'ng Haymisda bilasiz maxsus kontekstli menyular bor. Ularni bosgandan keyin talaba ma'lumoti degan qismda shartnomalar degan oyna bor. Biz buyruqni shakllantirgandan keyin Haymis bo'limi sizga maxsus shartnomani shakllantiradi. Shartnomani bosgandan keyin siz o'zingizga tegishli bo'lgan o'sha qarzdorlik bo'yicha ma'lumotni yuklab olishingiz mumkin. Mana yuklab olish PDF holatida yuklab olishni bosasiz. Kerakli qismni tanlaysiz va sizga shartnoma PDF shaklida beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.